Assalomu alaykum muhtaram do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Assalomu alaykum qadrdon muxlislarimiz. Nurafshon bayramimiz bahonasi bilan yana sizlar bilan dilkash davralarda didorlashib turibmiz. Bugungi bayramona ko'rsatuvimiz ham poytaxtimizdagi muhtasham restoranda bo'lib o'tyapti. Barchangizni ana shu dilkash davralarimizning aziz mehmoni va ishtirokchi bo'lishga taklif qilib qolamiz. Aziz ayollarimiz, hurmatli opa-singillarimiz, bugungi bayramona suhbatlarimiz ham ajoyib xiromon raqslarimiz ham va albatta go'zal qo'shiqlarimiz barcha-barchasi sizlar uchun. Ko'ring, tinglang, tomosha qiling. Hayot malikasi, hazrati ayol. Oy ham xijil tortar husningni ko'rib, majnuntol titraydi rashq qilib xiyol. Sen sollanib yursang, sochingni o'rib, bosgan izlaringdan gul lola unar. Gullarga guldasta yo'llagan ayol. Behisht iforini ko'ngil sog'inar. Dunyoni to'ldirib gullagin ayol. Hurmat aylar ustozlarini, O'zbegimning mumtozlarini. Hurmat aylar ustozlarini, O'zbegimning mumtozlarini. Qovus kabi xiram avjida tilay oq qush parvozlarini, havus kabi xiram avjida tilay oq qush parvozlarini. Muxlislari sochlaridan ko'p yo'llarini qurashar to'pdu, shunday dilbar raqqosalarga qo'shiq kuylab zavq olasan ho, shunday go'zal raqqosalarga qo'shiq kuylab zavq olasan ho. Arizoda iroda xonlar raqsim ko'rib yayraydi jonlar, opa singil yashnatar ko'ngil muhabbati malika xonlar. Karrama tamarahon yo'llardan yurma osonmi, tanavvoru munojotimiz lol aylagay butun jahon. Bir doira zarbida san'at, nigohiyu haddida san'at. Go'yon hol titrar shamolda, har jilvanoz sharhida san'at. Arizoda iroda xonlar raqsim ko'rib yayraydi jonlar, opa singil yashnatar ko'ngil muhabbati malika xonlar. Bosgan izlari sizga omad bo'ling salomat, ona yurtning baxtli qizlari. Olam aro ketib sadolar yangrayversin o'zbek navolari, tasanno deb san'at ahliga she'rlar bitsin yonib mirzolar. Barizoda iroda xonlar raqsin ko'rib yayraydi jonlar, opa singil yashnatar ko'ngil muhabbati malika xonlar. Muhabbati malika xonlar arizoda iroda xonlar. Muhabbati malika xonlar arizoda iroda xonlar. Inson borliqning gul toji bo'lsa, ayol ana shu tojdagi yorqin gavhardir. Darhaqiqat Muslimbek aka,
Umrimiz latofati bu ayol ekan, ayollikni eng oliy maqomi esa bu onalikdir. Bu ham ayni haqiqat. Biz aytamizki, onalarni har doim boshimizga ko'tarib, e'zozlab, ularni nima desak bo'ladi, haligi yelkamizda ko'tarishga tayyor bo'lamizki, nafaqat o'zimizni onalarimizni, balki yoshlari ulug' bo'lgan barcha ayollarni onaxonlar deb e'zoz qilamiz. To'g'ri aytasiz, Muslimbek aka, bugungi davramizda ham onaxonlarimiz bor va albatta biz birinchi bo'lib ularga hurmat bajo keltiramiz. Yana siz haqingizda so'z oldim bugun. Ona olam yangi, chamanlar gulgun, qalbim sog'inchlarga to'lgan gunogun. Tiriklik umrining gultoji onam, intilgan manzilim, merojim onam. Muslimbek aka, bayram davramizni aziz mehmonlari ulug' yoshlarga kirgan va shu yoshda ham el chaqirsa, labbay deb shoshib bir mana shunday tadbirlarga, davralarga tashrif buyurayotgan elimiz ardog'idagi ijodkorlar, hurmatli onaxon aktrisalarimiz bor, ular davramizda o'tirishibdi. Biz bularni hammalarini yaxshi ko'ramiz, sahnada ham, ekranda ham, mana shunday davralarda ham. Bular har qanaqangi davra va tadbirlarni guli bo'lishlari mumkin. Albatta. Lekin eng birinchi so'z aytish huquqi menimcha baribir bugun To'txon opamlarda bo'lsa kerak. Onaxonimizni yoshlariga bugun tenglashadigan odam davramizda kam. Birinchi so'z sizdan boshlaymiz To'txon opa. Siz bizni gulga o'xshatdingiz. Gulni gavhari dedingiz. Gavhardan hech kim voz kechmagan. Biz o'ylaymizki, Maryamxon, bizdan ham hech kim voz kechmaydi. Hech qachon. Biz umrimiz oxirigacha shu ijodni tanlaganmiz, shu ijodni tugatmasdan bu yorug' dunyodan ketish yo'q. Ana bu. Hamela aktrisa bo'lganinglardan juda turli janrlardagi rollarni, ayollar rolini o'ynagansizlar va sizlarni o'sha aktyorlik, aktrisalik tajribalaridan kelib chiqadigan bo'lsak, bugungi kunni ayoli qanday bo'lish kerak? Endi buni hamma o'ziga o'zi savol berish kerak. Men bu sharoitda, bu o'lkada, bu yashab turgan mana shunday bir ajoyib o'lkada qanday ayol bo'lishimga qaramay bo'lishim kerak degan savolni har kim o'ziga berish kerak. Kim ijodkor, kim shoir, kim tadbirkor, buni ahamiyati yo'q. Lekin savol bitta. Men kimman? Kimga xizmat qilyapman? Bu savol albatta har bandani o'ziga berilishi kerak. Men bu kunda juda baralla qilib ayta olaman. Men juda xursandman, baxtiyorman, chunki men avvalambor buvman, katta enaman. Shukr. Mana shunday kunlarda ham ishlab turganimga shukr. Teatrim meni ardoqlaganiga shukr. Mana bu yoshlar doim qo'llab-quvvatlaganiga shukr. Ayol bor joyda hayot bor. Ayol bor joyda hamma narsa ko'rkam. Mana shu o'tirishlar ham, mana shu tadbirlar ham ayollar bilan ko'rkam. Men mana shunday ko'rkam kunimizda hamma ayollarni yoshiga qaramasdan mana shu chin ko'nglimdan, qalbimdan bolalarimni, navora, evaralarimni, qarindosh jigarlarimni tanish bilish barcha mana shu O'zbekiston aholisida, mana shu O'zbekiston o'lkasida yashayotgan ayollarimizni mana shunday ulug' kun bilan tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Salom. Demak, To'taxon opam aytayaptilarki, ayol mehnatkash bo'lishi kerak deyaptilar. Xo'p, bu borada Maryam opam nima derkinlar? Qani, marhamat, ustoz, so'z sizga. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Mana yoshi ulug' dedilaringiz, shu ulug'likka yetib kelganimizga ham behisob shukr. Shunday bo'lsa ham, hozirgacha ham biz mana shu teatrda, ijodda muxlislarimizga, tomoshabinlarimizga, teatrdagi shogirdlarimizga, kirib kelayotgan yangi kelajak avlodlarimizga kerak bo'lib turganimizdan nihoyatda baxtiyormiz. Nimaga deganingizda, inson bir kasbga umrini baxshida qildimi? Shu fidoilik, shu baxshidalikdan hech qachon kechib ketolmas ekan. Ayol kishi hamisha
aytishadi-ku 40 ta joni bor deb. Hamma narsaga ulgurish kerak. O'sha 40 ta jonni 40 ga bo'lish kerak. Oilada ham, ishda ham, turmushda ham, yori do'stda ham, qarindosh urug'lar orasida ham, bordi keldilar de ham, hammasida. Bizi bir spektaklimizda ustoz Hamza Umarovni bir gaplari bo'lardi. Erdan parvarish bo'lsa, xotin parivash bo'lur deylardi. Mana shu erdan parvarish, xotin parivashligini ham mana ko'rib. Mana ko'rib turibsiz. Mana shu parivashlik biz ayollarni hech qachon tark etmasin. Men butun yurtdoshlarimni, opa-singillarimizni, tengdoshlarimni, nevaralarimizni, yosh qizchalarni hammalariga eng katta ayol uchun kerak bo'lgan go'zallik, baxt va sevgi, mehr, omadlar tilab qolaman. Rahmat. Muhlisahan, mana Maryam opamlarning aytishlari bo'yicha ayol kishi fidoi bo'lish kerak va parvarishda bo'lish kerak ekan. Eslab qoling. Marhamat, Odina opa. Odina opa, xo'p, sizni tasavvuringizda bugunni zamonaviy ayoli qanday bo'lish kerak? Har bir ayolimiz, har bir qizimiz kelajak avlod o'zini yuragiga yaqin bo'lgan kasb qilish kerak. O'zini sevgan kasbidan borish kerak. O'sha bergan tarbiyalari albatta farzandlarga ham, nevaralarga ham, mana shu kelajak avlodimizga ham, hammalariga bizni mana shu har bir insonimizni talabiga javob beradigan darajada ularni tarbiya qilishimiz kerak avvalambor deb o'ylayman. Mana meni ustozlarim o'tirishibdi. Mana 40 yil ichida meni tarbiyalab qo'yishdi, behisob shukr. Avvalambor ustoz ota-onangdan ulug' degan gaplar bor jigarlarim. Mana shu o'tirgan ustozlarimni chin yuragimdan avvalambor muborakbod etaman. Mani ko'rib turgan ustozlarimni, jigarlarimni, opa-singillarimni, qadrdonlarimni, hamkasblarimni, sinilarimni, shogirdlarimni mana shu ustozlarim qatorida muborakbod etaman. Ilohim har kunimiz bayram bo'lsin. Bizni mana shunday chiroyli yurtimizga, O'zbekistonimizga hech qachon ko'z tegmasin ilohim. Kun-kundan chiroyli, kun-kundan shirin deganlaridek har bayramimizda mana shunday hammamiz qora ko'zlar bilan birgalikda, ustozlar bilan birgalikda yuzma-yuz ko'rishib yurishlikni hamisha nasib aylasin. Ilohim, ijod hamisha so'nmasin. Onalarim, ilohim baxtimizga ustozlarimiz bor bo'lsin. Bitta chiroyli xirgoy kelib qoldi. Omon yor aylasaychi, omon yor. Bilingni boylasaychi. Shunday baxtli zamonda amonya ochni bo'y nasachi amonya jon onam voy Samarqand yonam amonya siz shirin siz amonya yashang, yashang. Umringlar uzoq bo'lsin. Ana zamonaviy ayol qanday bo'lishi kerak? Muxlisaxon, Odina opamlarning so'zlaridan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, ayol kishi sadoqatli bo'lishi kerak, oila, farzand va ustozlariga va har doim quvnoq bo'lishi kerak, xursandchilikka tayyor turish kerak ekan. Albatta, bunga shubha yo'q. Ana endi yana bir ustozlarimizdan biri, Naymaxonim Po'latova, ular nima derkinlar? Naymo opa, so'z sizga. Men nima derdim? Hamma xotin-qizlarni chin qalbimdan muborakbod etaman. Hammalariga uzoq umr, sihat, salomatlik, hammani umri uzun, rizqi baland bo'lsin. Sog' bo'ling. Naymaxon opaning gaplaridan bir narsani tushundim. Ayol kishi kamtar bo'lish kerak dedilar. Mana kam gapirib ko'p ish qilish kerak. Naymaxon opa bilan o'rganish kerak. Muslimbek aka, bilasizmi, men elimiz ardog'idagi san'atkor, sevimli aktrisamiz Muqaddas opa Xoliqovaga qaraganimda o'sha siz aytayotgan zamonaviy ayolni ko'rganday bo'laman. Har safar bir gapirib 10 kuladigan va albatta har ishni do'ndiradigan, nima deysiz? Qani, ko'ngil kishisi, eshitaylik. Avvalambor,
Ustozlar, bizni baxtimizga omon bo'lsin. Yurtimizdagi ayollarimiz, onalarimiz omon bo'lsin. Men qisqa qilib shuni aytmoqchimanki, Zulfiya opani qalamga mansub bo'lgan Zulfiya Mo'minovani yangi she'rlari bor. Shuni 4 qatorni o'qib bermoqchiman. Eshitamiz. Ayolga gul bering. Shunday gullarki, erkak yuragidan ungan gullarni. Ayolga gul bering. Shunday gullarki, erkakning mehridan ungan gullarni. Onam deng, azizam deng, e'zozga o'rang. Ko'zingizga surting etaklarini. Mana shu hazrati ayol ulg'aytgan hazrati erkaklarimizni. Ayolga gul bering. Shunday gullarki, erkak bardoshidan ungan gullarni. Ayolga gul bering. Shunday gullarki, erkakning yoshidan ungan gullarni. Hamisha ayollar gul olishga baxtiga sazovor bo'lib yursin. Men aytmoqchimanki, gul demak ayollarni kundan-kunga o'zgartiradigan, yoshartiradigan va chehrasimizni ochadigan albatta gul. Gul bering. Ana. Muqaddas xalifa aytayapti, gul deb ochilib yursin, gullarga burkanib yursin deyapti zamonaviy ayol. Bunga haqingiz bor. Vazir pomon nimadir demoqchilar. Men onajonlarimga barcha mana shu bizning O'zbekistonimizdagi barcha ayollarga men sizni sevaman. Jonim dilimdan, o'zim o'rgilay o'zbek ayolimdan. Menga mehrlar bilan qarab tursangiz, sharbatlar to'kilsin shirin tilingizdan. Men o'zim o'rgilay o'zbek ayollarimdan. Mana endi eng oxirgi so'z aytgan vazirani so'zidan agar yakun yasaydigan bo'lsak, zamonaviy ayol tadbirkor ham bo'lish kerak. Hammalarni o'ylaymizki, aytgan hozir qimmatli maslahatlaringiz teleekran qarshida o'tirgan barcha yurtdoshlarimizga, yoshlarimiz, ayollarimizning hayotlarida as qotishi shubhasiz. Sizlarning ishtirokingiz uchun rahmat. To'txona opa, mana bu bugungi bizning davramizdan, dilkash davralardan sizga esdalik. Eng aziz, eng ulug' onamiz sizsiz. Professional fotografimiz Ravshan Salihov tomonidan sizga taqdim etildi mana shu ko'rsatuv nomidan. Tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin Tilla uzik qadalgan uzun barmoqqa Qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin Yelkangiz osha oqqan bir juft irmoqqa Qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin Qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin Qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin Biz tamom bir jilmayib Baxsangiz hay hay Davlatingiz kamayib qoladigandek Biz tamom bir jilmayib Baxsangiz hay hay Davlatingiz kamayib qoladigandek Shirin-gina imani uzatgandamay Qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin Tegmasin, tegmasin, ko'z tegmasin Tegmasin, tegmasin, ko'z tegmasin Qo'l tegsa tegsin, ammo ko'z tegmasin Qo'l tegsa tegsin, ammo ko'z tegmasin Yeah.
mayin yillarga yoyilmish mush ambar zulf tokillarga ishqimni aytsam gar mayin yillarga yoyilmish mush ambar zulf tokillarga guldanda nozik qomat qipcha bellarga qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin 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 ko'z tegmasin qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin qo'l tegsa tegsin ammo ko'z tegmasin. Muxlisaxon, men hozir sizni yana bir ajoyib davraga taklif qilmoqchiman. Qanaqa davra ekan? Bu Oynai Jahon hamda sahna ustalari, suxandonlarimiz, diktorlar bizning davrasi, sharafli kasb egalari. To'g'ri qo'ya, lekin Muslimbek aka, bu yerda men aktrisalarni ham ko'ryapman. Endi aktrisalarni deb ko'ryapman deb hayron bo'lmang, bularning hammasi o'zlariga mos bo'lgan ko'rsatuvlari va tadbirlarda sahnada ishlashadi. Keyin umuman olganda hozir hamma narsa aralash bo'lib ketdi. Aktrisalarimiz ko'rsatuvlar olib borishyapti, suxandonlarimiz rollar o'ynashyapti. Ha, endi zamon bilan ham nafas edi. Albatta, qani yuringchi, bu o'zlaridan so'raymiz. Muslimbek aka, bu go'zallikni qarang. Bu go'zallikni ko'rib beixtiyor ko'zlarimiz yashnab ketdi-ya. Sizning ko'zlaringiz yashnaydi, Muxlisaxon, lekin men bulardan faxrlanadigan joyim, ularni har birlari bilan bir necha yillar mobaynida birga ishlashgan, sahnada, ekranda. Bu meni bu dunyoda orttirgan eng katta faxrim desam, chin so'zni aytayotgan bo'laman. Xush kelibsizlar. Bayram muborak bo'lsin. Sizlar bilan tabriklaymiz. Praznikim. Bularning ichida eng birinchi tanigan diktorim, birinchi suxandonim bu Nasibaxonim Ibrohimova bo'ladilar. Bayramlaringiz muborak bo'lsin, Nasiba opa. Rahmat. Endi hozir mana bu chiroyli chiroyli qizlarni ko'rib faxrlanib o'tiribmanki, bularni hozir ko'rinadigan ekranlari ham boshqacha, o'zlarini ko'rsatadigan va tomosha qiladigan ekranlari ham butunlay boshqa. Hozir televizor turlarini o'zi qanchasi chiqib ketdi. Endi biz chiqqan paytimizda ekran qanaqa edi? Kichkinaginagina edi. Uni ustiga endi qo'shilganikida kimnikida televizor bo'lsa, hamma o'zini o'sha o'rindig'ini oladimi, taburetkasini oladimi, shu qo'shnisiniki ko'ramiz deb chiqardi. Ana shu kichkinaginagina uni ustiga endi keyin sekin-sekin, keyinchalik kichkinagina ekranlar sal kattaroq bo'lsin. Kattaroq ekranda ko'raylik deb hali linzaligi bo'ldi. Mana shu linzalilarni ham birinchi galda endi Muslimbek demak sal keyinroq ko'rgan bo'lishlari kerak. Galina Vitalina ham o'shanaqa linzali televizorlarda chiqqanlar. Ana shunda o'sha kichkinagina televizorda chiqqanimda Muslimbekni bo'ylari yetarkanlarki, bo'ldi hozir endi jim turinglar, hozir mani qizim chiqadi, qani nimadir ekan, qani nimani ko'rsatarkan. Xullas qaram Muslimbek o'sha paytda endi 3-4 yoshlar bola, shu oyon tegida yumalanishi yurgani. Shu u ham endi televizorda ko'rgani, uyida hali tadbir bo'ladi, to'y tomosha bo'ladi, tug'ilgan kunlar bo'ladi. Nimagadir shu buvisini o'sha qizi hech kelmas ekanlar. Nimagadir o'sha xolasi Muslimbekni kelmas ekan bularni o'yiga. Hech o'yda bo'lmasa Nasiba opa kelmasdilar-da. Qanaqa qizlari bo'lishi mumkin ular kelmaydi degan. Men televideniyadan boshqa ishga o'tib ketganimdan keyin yangi diktorlar paydo bo'ldi. Mana shu diktorlarning ichida nimagadir hammalari bir-biridan yaxshi, hammalari bir-biridan shu kasbga mos va xoslari edi-yu, lekin Muslimbekka mana ham mehrim boshqacha bo'ldi. Chunki Muslimbekni aytadigan so'zlari, o'zini tutishi, gapiradigan gaplari, ko'rinishi, mana keyinchalik keyin bilsam, bekorga mehrim tushmagan ekan. Mana o'sha kichkinagina televizorda ko'ringan xolasi keyinchalik mana behisob shukr ustozim dedilar, men hech qachon hech kimga ustozlikka da'vo qilmaganman, lekin mana shunaqa Muslimbekka o'xshagan hamkasblarim borligidan albatta faxrlanaman. Галина Витальевна, уже 40 лет, как я на телевидении. Значит, 40 лет я вместе с вами работаю.
Какие только мы с вами мероприятия не проводили, какие передачи не проводили. Вспомните хоть одну какую-нибудь яркую из этих передач. Муслим, ты будешь востребован, ну, еще лет 40, я уверена. Спасибо. Потому что талант твой неиссякаемый. Спасибо тебе большое, что ты вот проводишь такую серьезную работу. А сколько мы с тобой вели передач? Ну, на разные темы. Мы с тобой вели передачи и рассказывали о воинах-интернационалистах, которые воевали в Афганистане, о ветеранах Второй мировой войны. Мы с тобой вели праздники, посвященные профессиональным праздникам наших специалистов, и медиков, и писателей, и рабочих. Очень много вели передач, и всегда я чувствовала такое твердое плечо рядом с собой, такую поддержку. Я человек очень эмоциональный, и всегда перед выходом в эфир сильно-сильно волнуюсь, пью валерьянку, но ты меня всегда успокаивал. Спасибо. Да, и я очень-очень тебе благодарна. А здесь за столом сидят сейчас такие красивые молодые девочки, которые вот приняли нашу эстафету и очень хорошо справляются с этой должностью, с этой профессией. Мы вами гордимся. Так держать. Девчонки, помните, что телевизионная камера – это почти что рентгеновский аппарат. Она просвечивает и то, что у тебя здесь, и то, что у тебя здесь. Не только макияж и красивое модное платье, но и твое содержание. Так что не забывайте об этом. Спасибо. И с праздником. С праздником. Muxlisaxon, har qanday u televideniyada bo'ladimi va ayniqsa sahnada bo'ladigan tadbirlarda hamma biz nihoyatda mas'uliyat bilan ishlaymizda, chunki televideniyada imkoniyatlar bor. Etelik to'xtatish mumkin, stop komanda qilib, boshqatdan, lekin sahnada ishlayotganda hech narsani orqaga qaytarib bo'lmaydi. Aytilgan so'z, otilgan o'q. Mana shu yerda ko'pchiliklar bilan shunaqa sahnalarda ishlaganmiz. Mavludaxon va Dilfuzapam bilan ham sahnada ishlaganmiz. Albatta, albatta sahnada ishlaganmiz. Mavludaxon, bir narsani eslang, nima konsertlarimiz ya tadbirlarimiz nimalar bo'lgan edi? Orol mintaqasini himoya qilish bo'yicha uyushtirilgan tadbirlarda doim kelamiz, boshlovchi bo'lganmiz. Undan tashqari o'sha Istiqlol san'at saroyida juda ham ko'plab xalq artistlarini konsert dasturlarini birgalikda olib borganmiz. Keyin o'sha paytda Muslim aka esizda bo'lsa, konsert bilan birgalikda hatto auksionlar ham uyushtirilardi. Konsert ichida biz Muslim aka bilan birga sahna bo'ylab yurib, o'sha auksionga qo'yilgan mahsulotlarni sotganmiz hatto. Bu o'sha Orol fondi uchun o'tkazilgan edi. Esimde var. O'sha sotilgan etelik qimmatbaho buyumlarni, etelik jihozlarning puli Orol fondiga o'tkazilgan, lekin bu yarim hazil, yarim chindanlik o'tkazilgan. Oddiygina choyni piyola, oddiygina choyni piyola ham million so'mlarga sotilgan o'sha paytda. O'sha Orol himoya qilishga biz ham Muslim aka bilan qaysi ma'noda hissamizni qo'shganmiz deb o'ylayman. Keyin albatta sahnada har doim bir-birimizni qo'llab-quvvatlab turardik, chunki matnlar faqat assalomu alaykum va xayr degan matnlar qo'limizga berilardi. Qolgan matn larni biz ikkalamiz joyida yozib, ruchka bilan yozib, o'sha joyida yozib, o'sha joyida aytib shunaqa bir olib borganmiz. To'g'ri, xuddi jonli efir o'zi bo'ladi, to'g'rimi? Konsert dasturlari ham. Mana endi hozir Muxlisaxon Dilfuzani ham otlarini aytib qo'ydilar. Dilfuza, siz esizda nimalar qolgan hozir? Dilfuza opam o'zi doim sizni ustozim deb faxr bilan eslaydilar. Har bir suhbatda bunga e'tibor beraman. Bu oilaviyda, chunki ularni adalari meni ustozim bo'lganlar. An'ana. Bilasizmi, eng omadli suxandonlardan, diktorlardan biri deb bilaman o'zimni. Sababi Muslim akam nafaqat televideniyada bevosita to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuvlar olib borishimizda yordam berishlardan tashqari 17 yoshimda Istiqlol, hozirgi Istiqlol san'at saroyiga chiqqanman Muslim akamlar bilan birga. Shuning uchun ham men o'zim baxtli deb his qilaman, chunki bu katta sahnaga necha mingli tomoshabin ketadigan sahnada 17 yashar qizchani chiqishi bu juda ham, men o'ylayman, men unga u paytda juda ham og'ir bo'lgan rosa. O'ylab turibman, voy, nima qilaman, qanaqa chiqaman, qanaqa qabul qilishadi. Chiqdik. Birinchi kun konsertli u paytda 3-4 kunlab davom etardi, u paytda ham tanlovlardan biriga chiqdik. Ishonasizlarmi? Chiqqanimdan keyin Muslim akam menimcha o'zlarini, matnlarini o'ylamadilar hamda shunaqa meni his qilib turardilar. Azgina tutilay deganimda ham shunda tekstni ilib ketardilar, matnni ilib ketardilar. Birinchi kun shunaqa o'tdiki, ikkinchi kun o'sha birinchi kungi qo'rquvdan asar ham qolmagandi. U ham bo'lsa Muslim akam tufayli partnyor. Chunki meni chiqqandan oddiy elementarniy narsani aytaman, sahna hammangiz ishlagansizlar, u sahnada pardalar og'ir, ochilishda bir voqma bilan keladi. Shunaqa bo'ladi. O'sha pardani ushlab turardilar.
Dilfuzani ilib urib ketmasin. Shu dil uchirib yormasin, chunki nozikka kichkina qizidim. Mana shu pardani ushlab, pardalarni yopilib ochilguncha mashinada to'sib turardilar yonimda, menga tegib ketmasin. Shunchalik ehtiyot qilardilar. Shuncha men juda ham minnatdorman, juda ham tashakkur aytaman. Rahmat. Oliza xona, Afrosiyob poyezdga chiqqanmisiz? Balki ishonmasiz aytsam, lekin hali yo'q. Shu yil yozda birga boramiz Samarqandga. Xudo xohlasa. Lekin buni eng qizig'i uni tez yurarligida emas. Uni zamonaviy, u etilik Markaziy Osiyoda bitta ekanligida emas. Unda nimada? Unda o'sha chiqishingiz bilan shu yuragi shuna bir mazza qilib bir issiq tafti sezasiz. Bu yerda ham meni bir ajoyib hamkasbim, ajoyib do'stim, singlim Nilufarxon sotib oldi. U 3 tilda, o'zbek tilida, rus tilida, ingliz tilida butun o'sha haligi passajirlarni, yo'lovchilarni hammasini shunaqa chiroyli qutlaydi. Eng muhimi, bu qutlov shunda oddiy suhandonlik e'loni emas. U yerda o'sha sharqona bir mehmonnavozlikni shunda taft shunda sezilib turadi. Albatta, shunda sezilib turadi. Men Nilufar bilan sahnalarda birga ishlaganimdan, u bilan katta tadbirlarni birga olib borganimdan har doim faxrlanib yurganman. Söz sizga Nilufar. Rahmat Muslim aka, rahmat. Bilasizmi, bunday so'zlarni sizdan eshitish haqiqatan ham men uchun juda ham katta sharaf. O'zi mana bu yerda o'tirgan yosh hamkasblarimga qarab, haqiqatan ham biz juda ham baxtli inson ekanligimizni yana bir marotaba ta'kidlamoqchiman, chunki sizlar ham shunaqa bo'lgan bo'lsangiz kerak. Yoshligimda men ekran orqali mana shunday insonlarni ko'rganimda, ularni bir qanaqadir o'zga sayyoradan, o'zgacha bir hayot kechiradigan insonlar deb o'yladim. Hech qachon ular bilan bitta dasturxon atrofida qolaversa, ustiga ustak ular bilan katta sahnalarda birga ishlayman deb o'ylamaganman va o'sha jahon tillari universitetida ham men ingliz tilini o'rganayotganimda mana shu bilimlarim vaqti kelib menga aynan shu televideniya sohasida boshlovchilik sohasida qo'l keladi deb xayolimga ham kelmagan edi. Buni qarangki, taqdir taqozosi bilan mana shu boshlovchilik yo'nalishini davom ettirdim va sizdek insonlar bilan ishlashga muvaffaq bo'ldim Muslim aka va siz bilan bir voqea esimda, chunki endi boshlayotgan paytlarimda siz bilan o'sha ro'baro kelganman. O'shanda esimda bor, ikkalamiz o'zbekcha gapirishimiz kerak edi. Undan avval meni ruscha, shu inglizchaga chaqirishardi. Siz bilan uchrashganimda ikkala boshlovchi ham o'zbek tilida gapirish kerak deyishgan. Men endi balki ishonarsizlar, balki ishonmaslar, o'zbek tilini aynan televideniyaga kelib mukammal o'rganishimni tushunganman va gapirganman. Chunki undan avval men rus maktabida o'qiganman, ko'proq ruscha fikrlardim. Undan keyin ingliz tili shu bo'yicha, shuning uchun ham aynan o'zbek tilini unaqa yaxshi gapirmasdim. Va o'shanda Muslim akani ko'rib, men to'g'risi qo'rqib ketganman. Qanaqasiga bu shu 2005-2006-yillarda to'g'risi va qanaqa olib borar ekanman. O'shanda endi ana oldini olib qo'yish uchun oldilarga borganman de. Ustoz endi deganman, men o'zi ikkichiman deganman. O'shancha menga xafa bo'lmaysiz, u bu xatolik bo'lsa, uzr, meni nima deydi, oldindan sizdan kechirim so'rab qo'yaman desam, hamma ayla ko'ramiz deganlar Muslim aka. O'shanda endi menga Dilfuza aytyapsiz-ku, his qilardilar, qo'llab-quvvatlab turardilar. Menga ana jiddiy qarab ko'ramiz, mayli deganlar. O'shanda men har safar Muslim aka bilan sahnaga chiqqanda Muslim aka uzoq bir qanaqadir bir tekst aytardilar. Men ha, to'g'ri aytasiz deb shu yakunlab qo'yardim. Keyin shu tadbir oxirida yakuniga yetgandan keyin Muslim aka bilan xayrlashayotgan paytimda Muslim aka aytganlarki, menga sizda bir jihatingiz juda ham yoqdi deganlar. Qaysi jihatim? Endi shu gapirishimmi maqtasalar kerak, diksiyammi maqtasalar kerak desam, aytganlarki, o'zingiz haqiqatdan ham kichik ekansiz deganlar. Lekin o'nchiday o'zingizni his qilar ekansiz. Mana shu jihatingiz menga yoqdi degandilar. Shu uchun keyingi safar o'ylaganman, boshqa meni chaqirmasalar kerak. Mabodo tashkilotchilar Nilufar bilan olib borasan desalar ham, yo'q, men bu qiz bilan olib bormayman desalar kerak, yo'q, keyin chaqirishgan. Demak, unchalik ham yomon nima deydi, tasavvur qoldirmagan ekan. Mana yaqindagina siz bilan o'sha 3 tilda chop etiladigan, yoki undan ham ko'p tillarda chop etiladigan Jahon jurnalini 20 yilligini, adabiyoti jurnalini 20 yilligini o'tkazdik. Undan tashqari mana O'zbekiston xalq artisti Sheral Jo'rayev 70 yillik yubileyiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ham birga ishladik. Xullas, bunaqa tadbirlarimiz juda ko'p bo'lgan. Faxrlanaman sizlar bilan ham shunaqa diydorlashib, shunaqa birga o'tirib sizlar bilan mana bir davrda yashayotganda men ham juda ham xursandman. Dilnozaxon, mana siz xalqimiz shu sevimli aktrisa bo'lishingiz bilan birgalikda tadbirlarda ham juda ham faolsiz. Siz ham Muslimbek bilan birga ishlab turasizmi tadbirlarda? Albatta. Men yaqindagina O'zbekiston Respublikasi Kasaba Uyushmalari Federatsiyasining katta tadbirida ustozim Muslimbek Yo'ldoshev bilan ishtirok etish baxtiga yana bir karra musharraf bo'ldim. Ishonasizmi, Muslimbek 3 soatdan ham oshib ketdi chamasi. Ha, ko'p bo'ldi. Tadbirni chiroyli yakunladik, juda ham chiroyli o'tdi. Tadbirdan so'ng Muslimbek aka
singlim, rahmat sizga singlim. Siz menga juda ham ko'p yordam berdingiz. Desam uyalib ketdim, qo'rqib ketdim. Bu kesatiq emasmi degim keldi. Lekin unaqa emas. Aslida Muslimbek aka, siz menga hamisha yordam berasiz. Partnyori Dilfuza opa aytganlardek, partnyori hissasi juda ham kattada. Uni o'sha qiynalayotganingizni shundoqini oshirasiz, unda sal nimadir bo'lsa sizga oshiradi. Siz bilan, xudo rahmat qilsin, Abdumo'min akamlar bilan ishlash baxtiga musharraf bo'lganimda men juda ham faxrdaman, g'ururdaman. Nafaqat sizlarni professionallik tomonlaringiz, balki insoniy jihatlaringizdan ham ko'p narsalarni har safar o'rganishga harakat qilaman. Barcha ayollarimizni, mana shu afsonaviy ijodkorlarimizni, mana shu faizli go'shadagi jamiki munis mo'tabar ayollarimizni, jannat makon O'zbekiston dagi onalarimizni, buvijonlarimizni, dilbar lobar opa singillarimizni samimiy muborakbod etaman. So'zimni oxirida O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Saidni shu satrlarini tabrik sifatida yo'llamoqchiman. Bu diyorda oru nomus, shanu shavkatdir ayol. Mehru shavqatdan yaralgan mehru shavqatdir ayol. Olam uzra bir quyosh bor, bitta oy bordir. Valek, yerdagi nur, mohtobon, shamsi tal'attir ayol. Ona so'zi, vatan so'zi bilan nechun payvastadir. Bir ulug' eldir, vatandir, shunga sarhaddir ayol. Bayram muborak bo'lsin. Ana yana bir marta yordam berdingiz menga, ko'rdingizmi? Katta rahmat sizga, yo rostdan. Mana shu she'r, shunday chiroyli she'rni kim o'qishi mumkin ekan deb o'ylab turdim. Mana bu ham Dilnozadan chiqdi. Dildar, вот сейчас Дильноза вспомнила Абдумомина. Вы же тоже вместе с ним работали, не только со мной. Вот попробуйте вспомнить вот одно такое вот яркое мероприятие, которое вместе проводили. Я очень эмоциональная ведущая, и поэтому такие классические, такие интеллигентные, образованные, хорошо говорящие на узбекском языке соведущие, они где-то помогали балансировать, наверное, мою бешеную энергетику. Да, рядом с вами мне хотелось быть более, скажем, сдержанной, более такой классической, да, скромнее где-то даже. Да, и я с большой теплотой вспоминаю работу и с Абдумомин ака, и работа с вами меня всегда очень вдохновляет. Потому что, да, я каюсь, я, может быть, не очень хорошо знаю узбекский язык, и мне сложно изъясняться так свободно на узбекском языке, но когда рядом вы, и когда вы читаете свои стихи, и у вас всегда, на все случаи, есть подходящие строки, и мне иногда кажется, что вы их пишете прямо вот непосредственно перед мероприятием, то это, конечно, для меня, как для профессионала своего дела, ну, я считаю, очень большую роль играет. И я благодарна вам, Муслимбек Аке, за то, что я сегодня нахожусь здесь, рядом с прекрасными личностями, с прекрасными женщинами. И я вообще благодарна и нашей стране, может быть, это звучит немножко пафосно, но это искренне, и нашей стране, и тому, что сейчас происходит. Потому что мы можем себя воплощать в разных профессиях, в разных ипостасях. И я считаю, что женщина ведущая, женщина на сцене, женщина в телевизоре с линзой, а сейчас вот в огромном телевизоре. Это замечательно. Я чувствую и равноправие, и вы знаете, вот у нас уникальная как бы особенность в нашей стране. У нас женщины могут быть и женственными, и опираться на мужское плечо, при этом быть самостоятельными, деятельными, работающими. И ну, я считаю, это просто сказочное состояние для нас. Ana Nigora Karimboyevadan bugungi ayollarimizga qiladigan tabriklariga ham keldik. Lekin o'sha albatta ba'zi bir birga ishlagan, bir chiroyli mana shunaqangi onalarimiz, ayollarimiz, umuman xalqimizga qilgan xizmatlarimizdagi bir chiroyli bir narsani eslab ko'ring-chi, Nigoraxon. Avvalambor bayram muborak bo'lsin. Barchamizga, ustozlarimizga, shu yerda jam bo'lgan hamkasblarimizga, opalarimizga, singillarimizga bayram muborak bo'lsin deyman. Va shuni aytishim kerakki, meni san'atga yetaklagan insonlar bu sizlar bo'lasizlar. Aktrisalar emas, aynan sizlar. Chunki o'z vaqtida san'at oliygohiga kirishimga suxandonlar sababchi bo'lishgan. O'sha paytda siz aytgan televizorlarda tomosha qilib, yaxshi eslayman, Adam Rahmonligiga iltimos. Я хочу читать программу передач, пап, я мат. Шо, хамо я одам, да. Хазам,
boshqa sohalar bor, yurist bo'lishi mumkin, vrach bo'lishi mumkin. O'tkazib gaplashgan ota-ona, yo'q. Men faqat mana shu dasturni o'qishim kerak. Ya'ni axborotni emas, qandaydir ko'rsatuvni emas, mana shu chiqib falon vaqtda multfilm bo'ladi, falon vaqtda filmni tomosha qilinglar. Nimaga men yosh qiz shu narsaga qiziqqanman? 10 yosh bo'lganmanmi? Sekin-sekin katta bo'lganimdan keyin aynan oliygohga borishimga ham sizlar sababchi bo'lgan, sizlar deyapman, chunki sekin surishtirganman, qaysi oliygohda o'qish kerak? Yoki jurnalistikani, yoki san'at oliygohida, aktyorlik fakultetida ta'lim olsang, keyinchalik diktor bo'lishing mumkin deyishdi. Men san'at oliygohini tanlaganman, sekin borib imtihonlarni topshirib, oliygohga kirganimda ham, hattoki birinchi darsda eslayman, ustozlarimdan biri shu yerda o'tiribdilar, Gulbahor opa yo'ldoshiga so'rashganda, men aktrisa ham bo'lmoqchiman, lekin aslida diktor bo'lish uchun kelganman deganman. Shu so'zlarim ham yodimda. Shuning uchun bugungi bayramda mana shu dasturxon tepasida aynan sizlar bilan, xalqimiz suygan san'atkorlar, suxandonlar bilan o'tirgandan juda ham xursandman. Muslim aka, sizga katta rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat, omon bo'linglar. Hammanglarni bayram bilan tabriklaymiz. Xonadoninglarda hamisha yorug'lik bo'lsin. Sizlarning muxlislaringiz bundan ham ko'p bo'lsin va eng oliy, eng yuksak sahnalarda sizlarni ko'rishlik menga nasib etsin. Rahmat. Rahmat. Salom. Qarashlaring aqlim olar, hayron etib mana qalbimni. Sevging sana min kuyga solar. Ko'paytirib yuz dardimni. Qarashlaring aqlim olar, hayron etib mana qalbimni. Sevging sana min kuyga solar. Ko'paytirib yuz dardimni. Sog'intirib borgan sari Qayna
Aziz tomoshabinlar, hali birinchi davra suhbatimizda esingizda bo'lsa, Vazirahon bugungi kunni ayollari tadbirkor bo'lish kerak degan yaxshi bir gapni aytdilar. O'shandan kelib chiqqan holda go'yo sezgandek bugungi davramizda tadbirkor ayollarimizni ham bitta davralari bor edi. Biz bugun ularni aytaylik, tabriklarini eshitmoqchimiz va chiroyli, dilkash davralarga suhbatga taklif qilmoqchimiz. Albatta. To'g'rimi? Muslimbek aka, bilasizmi, bir gap eshitganman? Mana oddiy ishda biror bir sohada ishlaydigan ayollarni ish soatlari belgilangan bo'ladi, tartiblari. Lekin tadbirkor ayol mehmonga borganda ham ishda bo'ladi deyshadi. Shu gap rostmikin? Mana o'sha mana shunaqa gapni eshitganman, lekin buni ularni o'zlaridan so'ragan ma'qul. Biz bugun tadbirkorlarimiz avvalambor xush kelibsizlar davramizga. Assalomu alaykum. Sizlarni bayram bilan tabriklaymiz. Hozir muxlisa aytganidek 8 dan ertalab kechqurun 18 gacha ishlaydi. Oddiy ayol uyiga boradi, keyin ro'zg'or. Tadbirkor ayol endi safarda ham, ko'chada ham, mehmonga borganda ham o'ylasa, u qachon bo'shaydi? Farzandlariga, oilaga qachon vaqt ajratadi? Mana shu gaplaringiz bizlarga qiziq. Haqiqatda tadbirkor ayolni kunotun xayol ish bilan band bo'ladi. Lekin men doim aytamanda, tadbirkor ayol deyish oson, lekin tadbirkor ayol bo'lish qiyin. Chunki tadbirkor ayolning ikki yelkasida ikki mas'uliyati bor. Bu avvalo oiladagi mas'uliyat. Tadbirkor ayol bu ona, tadbirkor ayol bu qaynona, tadbirkor ayol bu buvijon. Shu bilan birgalikda tadbirkor ayol jamiyatda o'zining halol mehnati bilan el yurtga fidoyi xizmat qilayotgan jonkuyar ayol. Ma'lum bir o'rni bor bo'lgan ayol. Albatta. Shu fursatdan foydalanib kichkina bir misolni aytmoqchi edim. Bizni mana shu tadbirkor ayollar ishbilarmonlar jamoat birlashmamiz 2008 yildan beri Yevropa ishbilarmon ayollar jamoat birlashmasi bor, YVMD degan tashkilot 35 yil bo'ldi. Mana shu 35 yildan beri faoliyat yuritayotgan shu tashkilotning hamkor a'zosimiz. Yevropadan ishbilarmon ayollar kelishgan edi, mana bu ayollarimiz ham guvoh shunga. Shu ayollar hayron bo'lishdi biznes forumda. Menga aytishyapti, qanaqa qilib o'zbek ayollar har bir narsaga vaqt yetkazadi. Qanday ulguradi? Oilaga borishdi, to'g'ri. Qanday ulguradi? Oilaga borishdi, bizni oilamiz bilan tanishdi. Qarasaki, oilada o'zbek ayoli sharqona urf-odatlarimizga ko'ra ayol. Ularning ishlab chiqarish korxonalariga borishdi, ishlab chiqarish korxonalarida ular zamonaviy ishbilarmon tadbirkor ayol. Shunda ular bir hafta shu yerda O'zbekistonda safar mobaynida, ular oxirgi kuni mana shu Tashqi ishlar vazirligining jahon axborotiga intervyu berishganda shunday aytishdiki, biz O'zbekistonning ishbilarmon ayollaridan bir narsani o'rgandik. Oila bilan ishbilarmonlikni barobar olib borish. Yevropa ayollari bu sohada qopmiz. Bu sohada biz shunday tajriba. Men barcha xotin-qizlarimizni, go'zal ayollarimizni muborak bo'lgan mana shunday bahor ayyomi bilan muborakbod etamiz. Hamisha oilamizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Bizning go'zalligimiz, latofatimiz, nazokatimiz barchasi bizning yurtimizning tinch osoyishtaligi bilan, farzandlarimizning bag'rimizda sog'-salomatligi bilan. Shunday ajoyib do'stlarimizning bag'rida bo'lishimiz bilan bog'liq. Bayram ayyomingiz muborak bo'lsin deyman. Aziz ayyomingiz muborak bo'lsin. Bizani ayollar faqat ishlayvermaydi, dam ham olish bilamiz. Biz mana shu tadbirkor ayollar har joyga borganda, birga borib, uni kutlab, chet ellarga chiqib kelganda qanaqadir bir o'zimizga yaxshi bir ishlarni olib kelganda, lekin dam olamiz, ko'rishib turamiz, uchrashib turamiz. Mana sumalaylar qilamiz, mana bosh kelyapti, sumalaylar qilib ayollarni chaqiramiz, bir-birimizni yaxshi kunlarimizda birga bo'lamiz. Ish ham qilamiz, lekin yaxshi dam olish ham bilamiz. Albatta. Chunki bu ayollar uchun ozgina qanaqa g'uborish chiqadi. Ertaga ishimni mana bunda boshlab olaman deb yangi ishlarni boshlaymiz. Men ham shu fursatdan foydalanib, jamiyki yurtimizdagi bu jonlarimizni, onajonlarimizni, opajonlarimizni, shirin-shirin navarajonlarimizni tabriklayman. Yana O'zbekistonga juda katta hissasini qo'shayotgan jamiyki tadbirkorlarni hammasini shu bayram bilan chin qalbimdan bugungi uchrashuvimizdan, bugungi dilkash davralarimizdan eshitalik. Mana shu tadbirkorlarimiz hammalarining uylarida yaxshilik xotiralari bo'lsin. Chiroyli yaxshi davralardan, yaxshi kunlardan, yaxshi bayramlardan eshitalik bo'lsin degan niyat bilan shu suratni sizga topshiramiz. Marhamat. Bu dilkash davralar ko'rsatuvimiz sizga maxsus sovg'asi, aynan tadbirkor ayollarimizga.
teng-tengini topishib yurur juda mushkul ish bir yaxshiga bir yomon asaldan bitgan emish teng-tengini topishib yurur juda mushkul ish bir yaxshiga bir yomon asaldan bitgan emish Sevgili tomoshabin do'stlar, qadrli muxlislar, bayram munosabati bilan tayyorlagan ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetib qoldi. Ko'rsatuvimizni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan muhtasham restorani ma'muriyatiga minnatdorlik bildiramiz. Mart bayrami, xotin-qizlar ayyomi, hamma ayollarimizga muborak bo'lsin deymiz. Kelasi safar sizlar bilan dilkash davralarda ko'rishguncha qadamlaringiz dilkash davralardan uzilmasin. Ko'nglingiz ham. Rahmat, sog' bo'linglar.